alaykum. Bugün dasturimizda ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan shov-shuvli xabarlarga munosabatlar berildi. Zaksga chiqdim, qo'shnim Jurabekda to'yiga. Sal sho'xlik qilib o'ynatib, mashinani haydadim. Harakat xavfsizligini ishonchli ta'minlash maqsadida hududlarda tekshiruv tadbirlari davom etmoqda. Avtotransport vositasini boshqarganingizda haydovchilarga siz ziyon yetkazmasangiz kerak. Yuk tash qoidalarining buzilishi yo'llarda ayanchli yakun topadigan yo'l transport hodisalariga sabab bo'lishi mumkin. Bu yuk transport vositasimi yo yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanadigan transport vositasi? Temir moslamalarni o'rnatib, qayta jihozlab yurganingiz uchun yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beriladi. Diqqat, piyoda tadbiri davomida piyodalarga yo'l bermagan haydovchilar aniqlandi. Ning uzr, tushunib yetdim. Shu va boshqa xabarlarning to'liq tafsiloti bilan hafta ichida ko'rsatuvning bugungi soni orqali tanishtirib o'tamiz. Dastlab hafta davomida ijtimoiy tarmoqlarda sohaga oid tarqalgan shov-shuvli xabarlarga munosabat beramiz. Yoshlarning nikoh to'yi marosimlarida avtomashinalarda guruh-guruh bo'lib harakatlanishi qo'shtirnoq ichidagi urfga aylanib bormoqda. Samarqandlik shovvozlar Toyloq tumani ko'chalari bo'ylab turli xatti-harakatlar bilan yo'l harakati qoidalarini mensimasdan guruh-guruh bo'lib harakatlanish yetmaganday qoidabuzarlik sodir etgan videolarni ijtimoiy tarmoqlarda tarqatgan. Ko'rib turganingizdek, ushbu haydovchilar aniqlandi. Natijada yaxshi niyat bilan farzand katta qilgan otaning yuzi yerga qaradi. Jurasin to'yiga mashinani haydab chiqqan ekan. Hozir shug'ullik qo'yibdi, mashinani o'ynatib haydabdi. Hamma odamlardan ham hammadan kechirim so'raymiz. Uzr so'raymiz. Endi bunaqa narsa qaytarilmaydi. Tarbiyasiga mahkam turamiz bolalar, ota-onalarga maslahat. O ballarga bermaydilar iloji boricha mashinani. Zaksga chiqdim, qo'shnim Jurabekda to'yiga. Jurabek qo'ymadi, aka chiqing, mashin kam deganligi uchun chiqqan edim. Mana endi qilgan ishimdan pushaymonman. Mana gay xodimlari tushuntirdi. Afsusdaman. Sal sho'xlik qilib o'ynatib mashinani haydadim. Bu qilgan ishimdan pushaymonman. Men qatori qolgan haydovchilarga ham aytaman, bunaqa ishni takrorlamasin. Ushbu haydovchilarga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksning 129-moddasiga asosan ma'muriy tartibda bayonnomalar rasmiylashtirilib, haydovchilar bilan ko'rib turganingizdek tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Barcha haydovchilardan transport vositasini boshqarish davomida yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilgan holda harakatlanishlarini va yo'l harakati qoidalariga amal qilishlarini so'rab qolamiz. Shuningdek, ijtimoiy tarmoqlarda Toshkent viloyati Olmaliq shahrida Cobalt avtobus bilan to'qnashuv natijasida yonib ketdi sarlavhasi bilan tarqalgan video bo'yicha ma'lumot beramiz. Joriy yilning 8-noyabr kuni soat taxminan 07:20larda Olmaliq shahar Totuvlik va Ehtirom ko'chalari kesishgan chorrahada Cobalt rusumli transport vositasi haydovchisi chorrahadan chapga qayrilgan Isuzu rusumli avtobusning o'ng yoniga urilib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada Cobalt rusumli transport vositasida qisqa tutashuv sodir bo'lib, avtoulovni old tomoni qisman yongan. Hodisa natijasida tan jarohati olib shifoxonaga murojaat qilganlar yo'q. Yuqoridagilarga ko'ra barcha haydovchilardan harakatlanishdan oldin transport vositasini texnik sozligini ko'zdan kechirishini so'raymiz. Shuningdek, kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda dahshatli avariya yuz berdi sarlavhasi ostida tarqalgan xabarlar shov-shuvga sabab bo'ldi. Joriy yilning 18-oktyabr kuni soat 01:47larda Navoiy viloyati Nabahor tumani hududidan o'tgan A379 avtomobil yo'lining 10-11 kilometrlarida Lacetti rusumli avtomashinasi haydovchisi yo'lning belgilanmagan qismidan qayrilib olayotgan Nexia 3 rusumli avtomashina bilan o'zaro to'qnashib, yo'l transport hodisasi sodir qilgan. Natijada Lacetti rusumli avtomashina yo'lning chetida turgan beton to'siqqa urilib, avtomashinada yong'in kelib chiqib yonib ketgan. Oqibatda avtomashinalar yo'lovchilari tan jarohati olib shifoxonaga yotqizilgan. Hozirda mazkur holat yuzasidan tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov guruhi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Harakat xavfsizligini ishonchli ta'minlash maqsadida hududlarda tekshiruv tadbirlari davom etmoqda. Xorazm va Surxondaryo viloyatida o'tkazilgan
tekshiruv tadbirlari davomida qoidalarni buzgan haydovchilar aniqlandi. Shu xavfsiz to'n profilaktik tadbirda sizni hujjatlaringizni tekshirish maqsadida to'xtatdik. Ya'ni hujjatsiz, ya'ni ishonchnomasiz boshqara bilganligingiz aniqlandi. Yo'l harakati qoidalarining 7-maddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashina jarimadan qo'tiriladi. Davlat raqam belgisini o'z bosimchalik bilan yechib qo'yib boshqarish mumkin emas ekanligini bilasizmi? Hozir tungi red tadbirlarida davlat raqam belgisiz boshqarib bilganingiz uchun sizni to'xtatdik. Davlat raqam belgisiz boshqarib bilganligingiz holati bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashina jarimadan qo'tiriladi. Tushunarlimi? Sizlarni yo'l patrul xizmati inspektori to'xtatib turibdi. Yoningizda me'yoriy hujjatlaringiz yo'q. Haydovchilik guvohnomasi yoki shaxsni tasdiqlovchi ID karta yoki biometrik pasport. Ushbu holat yuzasidan sizga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Yo'l harakati qoidalarining 7-bandi bo'yicha. Ya'ni yoningizda tegishli hujjatlaringiz yo'q bo'lgani uchun. Transport vositasi belgilangan tartibda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 291-moddasi asosida vaqtincha saqlash uchun jarimadan qo'yiladi. Ayni damda Surxondaryo viloyati Termiz shahrida yo'l transport hodisasi va qo'pol qoida buzarliklarini oldini olish maqsadida Surxondaryo viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan tungi maxsus reydlar tashkillashtirildi. Yo'llarni zudlik bilan yo'qotish choralarini ko'ramiz. Ya'ni avtotransport vositasini boshqarganingizda haydovchilarga siz ziyon yetkazmasligingiz kerak. Tushundingizmi? O'zingiz va o'zgalarning hayotiga xavfli darajaga qo'yishingiz mumkin. Tushundingizmi? Sizga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 127-moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma tuziladi. Tushundingizmi? Bu holat boshqa bo'lmaydi. Parvoz qilmang. Transport vositasi Termiz shahar Rasulatova ko'chasida to'xtatib tekshirilganda transport vositasining old yo'riqchilari ismim lampalardan foydalanib harakatlanib ketganligi uchun to'xtatildi va qaror raqam belgisi ham tegishli tartibda o'z o'rniga o'rnatilmaganligi uchun haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib transport vositasini vaqtincha to'xtatib jarimachasi qo'yamiz. Ushbu avtotransport vositasi Termiz shahar Termiz ko'chasida yo'l patrul xizmati inspektorlarining qonuniy to'xtash chorasiga bo'ysunmasdan harakatlanib ketganligi uchun sizdan kuzatib borib to'xtatib tekshirilganda ushbu avtotransport vositasi haydovchisini avtotransport vositasini boshqarish uchun tegishli hujjatlari yo'qligi aniqlandi. Hurmatli haydovchi, yo'l patrul xizmati inspektorining qonuniy to'xtash chorasiga nima sababdan bo'ysunmadingiz? Hujjatim uyga qolib ketgani sababli qo'rqib bo'ysunmadim. Avtotransport vositasini hujjatlarsiz boshqarish mumkinligini xabaringiz bormi? Xabarim bor edi, u mashinaga hujjatlarni qo'yib ketgan sababli yo'lga shoshib chiqqan edi. Sizga tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz, tegishli tartibda jarimalandi deb tushuntiramiz. Tegishli tartibda avtotransport vositasini vaqtincha saqlash uchun jarimachasi yo'q. Diqqat piyoda profilaktik tadbiri respublikamiz bo'ylab davom etmoqda. Tadbir davomida nafaqat qoidalarga amal qilmagan piyodalar, balki piyodalarga yo'l bermagan haydovchilar ham aniqlanib, tegishli choralar ko'rilmoqda. Ushbu tasvirlar Namangan shahrining uychi ko'chasida joylashgan kuzatuv kameralariga muhrlanib qoldi. Ko'rib turganingizdek, ikki ayol Damas rusumli transport vositasi harakatni to'xtatganidan so'ng yo'lni kesib o'tishmoqda. Biroq Nexia'ning betoqat haydovchisi Damasni quvib o'tib, piyodalarga jabr yetkazishiga bir bahya qoldi. Harakati uchun uzr so'rash o'rniga esa piyodalarni haqorat qilishi hammasidan oshib tushdi. Tormizlab to'xtadi. İkide ayol kişinin şoför hakaret kıldı. Ben yolu tamamen duruyordum. Hakaret kıldı, çıt olmasından kildim. Oy sen ne mi de yapsan? Ne mi de koyduk amalıkımı yapsan? Sen masikin kildim, boş nefsine gelip gitti de yaptı. O bir gün torumuzu, o aitken 40 tezliğindeki torumuzu mu astı? Biz uzunmuz hem şoförümüz, haydoğuçumuz bilemez. Şunga bir, biz bazı bir şoförle gaitemiz, ihtiyat korluğu bile imkan kadar. Ne mi bu kadar takdir diyem?
piyoda, berber piyoda. Hamayam her gün halat dekeledi, doğru bu. Ama o bolen kıyan işi ne doğruydu? Çünkü iki de moşkine manede toktap duruydu. Yol patrol hizmeti inspektörleri tomonidan qo'pol qoida buzarlik sodir etgan haydovchi tez fursatlarda topildi va u bilan profilaktik suhbat o'tkazildi. Suhbat davomida uning bu harakati piyodalarga jabr yetkazishi, qoidalarni chetlab o'tishga uringan haydovchi jinoyatchiga aylanishi mumkinligi borasida qat'iy ogohlantirishlar berilib, avariya holatini keltirib chiqargani uchun unga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 128.5 moddasiga asosan bayonnoma rasmiylashtirildi. Yuqoridagi kabi holatlarni oldini olish maqsadida uychi ko'chasida piyodaga yo'l bermayotgan haydovchilarga qarshi reyd tadbirlari o'tkazildi. Reydlar davomida aniqlangan holatlar bo'yicha haydovchilarga o'rnida ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Shuningdek, piyodalarga ham yo'lni kesib o'tishda belgilangan tartib qoidalarga amal qilish borasida tushuntirish ishlari olib borildi. Reyd o'tkazilayotgan vaqtda telefonda muloqot qilgan holda yo'lni kesib o'tayotgan velosipedchi inspektorlarning e'tiborini tortdi. Ushbu fuqaroni ogohlantirish berish uchun to'xtatishganda esa unda mastlik alomatlari sezildi. Narkologiya dispanseri mutaxassislari xodimlarining shubhasi o'rinli ekanligi, ushbu velosipedchi mast holdaligini tasdiqlashdi. Har bir harakat ishtirokchisi yo'lga chiqar ekan o'z huquqlari bilan bir qatorda majburiyatlarini ham unutmasligi darkor. Spirtli ichimlik ichgan holda yo'lni kesib o'tayotgan ushbu inson o'z xatosi bilan qaysidir avtomashina g'ildiraklari ostida qolib ketmasligiga, piyodalarga hurmatsizlik qilib ularga yo'l bermagan haydovchi o'ziga ham piyodaga ham katta jabr yetkazmasligiga, belgilanmagan joydan yo'lni kesib o'tayotgan shoshqaloq piyoda esa avtohalokat qurboniga aylanmasligiga hech kim kafolat bermaydi. Shunday ekan ogoh va hushyor bo'ling. Yuk tashish qoidalarining buzilishi yo'llarda ayanchli yakun topadigan yo'l transport hodisalariga sabab bo'lishi mumkin. Yo'l harakati qoidalarining 27-bobida yuk tashish qoidalari keltirilgan. Tashilayotgan yukning vazni va o'qlarga tushadigan og'irlik miqdorining taqsimlanishi qonunchilik hujjatlarida belgilangan va ishlab chiqargan korxona tomonidan ushbu transport vositasi uchun belgilangan miqdordan oshmasligi kerak. Haydovchi harakatni boshlashdan oldin yukning to'g'ri joylashganligiga va mahkamlanganligiga ishonch hosil qilishi, harakatlanish vaqtida esa yukning tushib ketmasligini va harakatlanishga xalaqit bermasligini ta'minlash maqsadida uning holatini kuzatib borish kerak. Samarqand viloyatida o'tkazilgan tekshiruv tadbirlari davomida yuk tashish qoidalarini buzgan haydovchilar aniqlandi. Bu yuk transport vositasimi yo yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanadigan transport vositasi. Temir moslamalarni o'rnatib, qayta jihozlab yurganingiz uchun yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beriladi. Savolim. Belgilanmagan tartibda yuk tashish qoidalarini qo'pol ravishda buzib harakatlanib kelayotgan yuk hamda yengil transport vositalari haydovchilar tomonidan ko'plab tan jarohati bilan bog'liq, o'lim bilan bog'liq holatlar yuzaga kelyapti. Nima sababdan siz to'g'ridan to'g'ri yuk transport vositangizga yukni me'yordan ortiqcha ravishda chiqarib turib, harakatlantirib kelyapsiz transport vositasini? Boshqa qatorman, boshqa qatorman. Mumkinmi mana mana shu holatda? Yo'q, kechirasizlar. Orqada kelayotgan transport vositalarining erkin harakatlanishiga to'sqinlik qilasiz, bilasizmi shuni? Hattoki yo'l transport hodisasi sodir bo'lishiga sababchi bo'lishingiz ham mumkin. Bu yuk transport vositasimi yo yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanadigan transport vositasi? Yo'lovchi, to'g'rimi? Ustki qismiga mana tunik ortib kelyapsiz, to'g'rimi? Shu holatda ortib transport vositasini boshqarish mumkinmi? Mumkin emas. Nima uchun mumkin emasligini bilsangiz, yukni tartibsiz holatda ortib harakatlanib kelyapsiz. Hozir oddiy ip bilan oddiy bog'lab qo'yibsiz-da, mana qarang mana. Oddiy ip bilan mana ildirib qo'yib, mana shundoq chiqib ketsa ketdi-da bu. Mana ko'ryapsizmi? Bizani maqsadimiz sizga ma'muriy bayonnoma tuzib berish emas. Yo'llarda bo'layotgan yo'l transport hodisalari, mana shunaqa xavfli holatlarni oldini olish. Tushunyapsizmi? Sizga nisbatan. Yuqoridagilarga ko'ra yuk tashish bilan shug'ullanuvchi barcha haydovchilardan yo'llarda belgilangan talab va me'yorlarga amal qilgan holda harakatlanishlarini so'raymiz. Joriy yilning 8-9 noyabr kunlari Toshkent shahrida iqtisodiy hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar rahbarlarining 16-chi sammiti o'tkazildi.
Xalqaro tadbir munosabati bilan poytaxt yo'llarida tirbandliklarni oldini olish maqsadida viloyatlararo qatnovchi yuk transport vositalari aylanma yo'llar orqali harakatlanishi ko'rsatilgan xaritalar yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan haydovchilarga tarqatilib, batafsil tushuntirish ishlari olib borildi. Shuningdek, poytaxt yo'llarida harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida tun-u kun maxsus texnikalar yordamida yo'l yotiq chiziqlari yangilandi. Davomida sohaga oid sodir bo'lgan voqea va hodisalar bilan men Dilnozir Djabova tanishtirdim. Eng so'nggi ishonchli ma'lumotlarni bizning quyidagi rasmiy sahifalarimiz orqali o'zbek va rus tillarida olishingiz mumkin. Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tun-u kun xalq xizmatida va sizning yoningizda ekanligini aslo unutmang. Hafta davomida sizlarga a'lo kayfiyat va xavfsiz ravon yo'llar hamroh bo'lsin.